Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tinchlikmi? So'radi haydovchi oxiri sabri chidamay. Xonzoda javob qilmadi. Sumkachasidan ro'molchasini olib yuz-ko'zini artdi. Ko'zingiz qizarib ketibdi, dedi ko'zgudan nigoh tashlagan haydovchi. Ahvol shunaqa bo'ladigan bo'lsa, qizarmagan joyim qolmaydi, dedi alam bilan Xonzoda. Biror yordamim kerak emasmi? Nimayam yordam berardingiz? Endi hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi. Ölümdən başqa narsaning davosi bor. Görünüşingizdən istarali ayolga o'xshaysiz. Sizday ayolni shu darajada xafa qilishga kimning handi sig'di? Topilar ekan shunaqalar ham. Uyimga, ro'zg'orimga yaxshi bo'lsin deb qancha yugursam ham birov bilmadi. Qaytanga hammaga kulgi bo'lganim qoldi. Birov aldab ketdimi? Undan besh battar bo'ldi. Unda uyingizga borsangiz, eringiz ahvolingizni ko'rib, pichoq yalang'ochlab chiqsa kerak. Nimalar deyapsiz? Qanaqangi er? U yotibdi oyog'ini osmondan qilib. Parvoyi falak, mening o'lib ketganim bilan ishi yo'q. Hozir dadamning yoniga boryapman. Yaxshiyam shu dadam bor ekanlar. Bo'lmasa o'lib ketaversam ham bo'lardi. Hozir dadangiznikiga boryapsizmi? Ha, nima bo'lgan taqdirda ham bu ahvolda borishingiz yaxshi emas. Sal o'zingizga kelib olib, keyin borsangiz ma'qulroqmi deyman. Qayerga ham borardim, kimning ko'zi uchib turibdi. Haydovchi endi ayolga yaxshilab qaradi. Uning bo'ynidagi qalin tilla zanjirga ko'zi tushdi. Shu birgina detalning o'zi uning kambag'al emasligidan dalolat berardi. Buning ustiga oppoqqina, yoshi 30 lardan oshgan Xonzoda ancha yosh ko'rinardi. Uni ko'rgan odam hech ham 40 dan oshgan deb o'ylamasdi. Buning uchun u mag'rurlanardi ham. Davralarda kibr bilan yurar, o'zidan ancha yosh erkaklarga da ehtirosli nigoh tashlab qo'yishni unutmasdi. Shu bilan u dugonalarining ichini kuydirishni yaxshi ko'rardi. Bunday paytda ayol eridan ranjiydigan bo'lsa, albatta boshqa birovning yupatishiga ehtiyot sezadi. Haydovchi Najimning fikri shunaqa edi. Bitta kafe bor, shovqin-suronsiz joyda, yana elitni, salqin, birov xalaqit bermaydi. O'tirib ozgina dam olsangiz, hozirgi dilxiraligingiz tarqarmidi, nima deysiz? Deya savol qotdi Najim. Mayli, haydang. To'g'risi shu ahvolimda dadajonimning yonlariga borsam, erimni o'ldirtirib yuborishim mumkin. Uning gapidan Najim bir qalqib tushdi. Axir, hozirgi zamonda birovni o'ldirtirib yuborish oson ish emas. Bu ishni qilgan odamning tomiri baquvvat bo'ladi. Qo'porib tashlashga uncha-munchaning tishi o'tmaydi. Bunday ayol bilan bog'lanish bir tarafdan yaxshilik olib kelsa, ikkinchi tomondan odamni mayib qilish ham mumkin. Har qalay ehtiyot bo'lgan ma'qul. Najim o'zi mo'ljal qilgan joyga Xonzodani olib bordi. Ayol hech narsaga e'tibor qilmadi. Ikki kishilik xonaga kirib, orom kursiga o'tirdi-yu, ularning oldiga kelgan xizmatchi yigitga: "Iltimos, biz menyuni ko'rib bo'lgunimizcha muzday pivo olib keling, Baltika 9 dan", dedi. U pivo ichmaguncha gapirmadi. Najim ham jim o'tirdi. U o'zicha bo'ladigan o'tirish necha pulga tushishini hisob-kitob qilardi. Axir, bor yo'g'i taksichi bo'lsa, kuni bilan itday ishlagan taqdirda ham 40 mingdan ziyod topolmaydi. Hozir bir o'tirishda buning barini sarflab yuborishi mumkin. Nimalar qilib qo'ydim? Indamay uyiga borib qo'yib, pulini olib ketavermaymanmi? Yig'lasa, ezilsa undan nariga o'tib ketmaydimi? Deya xayol surardi u. Xonzoda pivani ichib bo'lgandan keyin haqiqatdan ham biroz bo'shashdi. Miyasini izg'ilayotgan tashvishlar biroz uzoqlashganday bo'ldi. Och qoringa darajasi yuqori pivo ichganidan hatto kayf ham oshdi. Iljayib, ro'parasidagi o'zidan 1-2 yosh katta odamga qaragach, "Nega meni bu yerga olib keldingiz?" deya so'radi. "Kayfiyatingiz juda yomon ekan. Ozgina dardingiz yengillashsin degandim." "Rahmat, unda tanishaylik. Mening ismim Xonzoda", deb ayol erkakka qo'l uzatdi. Najim uning qo'lini kaftlari orasiga olib siqib qo'yarkan ismini aytdi va tanishganidan nihoyatda xursandligini yashirib o'tirmadi. "Ko'nglimni ko'tardingiz. Agar siz bo'lmaganingizda davleniyam oshib, biron joyda ag'anab qolishim hech gap emasdi. Nima bo'ldi? Eringizning shunday ajoyib xotini bor ekan, qanday qilib bu darajada xafa qilishga haddi sig'di?" deya so'roqni davom etkazdi Najim. Xonzoda qo'l siltadi. So'ng isib ketayotganini aytib nimchasini yechib qo'ydi. Yamka ko'ylagining ko'krak qismi keng ochiqligi bois Najimning ko'zini o'ynatib yubordi. Xonzoda undagi o'zgarishni darrov sezdi.
Hayolan sodiqni yanadi. Sen o'ksitgan bo'lsang, boshqa birov ko'nglimni ko'taradi. Hatto men uchun har qanday ishni qilishga tayyor turadi, deb o'yladi. Siz juda ham malohatli ekansiz. Ayniqsa yuzingizda tabassum bo'lsa. Kichkinagina iltimosim, hech ham xafa bo'lmang. Dunyo ostun ustun bo'lib ketsa ham, parvoingizga keltirmang. Shunda hozirgi yoshligingiz, go'zalligingiz doim dugonangiz bo'lib yuradi. Xushomad xonzodaga xush yoqdi. Uyalinqiragan kishi bo'lib oshirvordingiz. 40 dan oshgan ayolda chiroy nima qilsin? Lekin baribir sizga rahmat. Shoshmang. 40 dan oshgan dedingizmi? Ochig'i, yolg'on sizga sira ham yarashmaskan. Boshqa har qanday narsani aytishingiz mumkin, lekin 40 dan oshganman desangiz hech kim ishonmaydi. Uzog'i bilan 30 lar atrofidasiz. Xonzoda qiqirlab kuldi. Mayli, qo'ying bu gaplarni Najim aka. Yana bittadan piva ichaylik, slabiyrog'idan. Yo'qsa men mast bo'lib qolaman. Keyin ko'tarib olib ketishingizga to'g'ri keladi. Sizday ayolni mashinada emas, qo'lda ko'tarib ketsa ham arziydi. Qayerga? Dunyoning nargi burchagiga bo'lsa ham. Men o'ziga tortadigan chiroyli ayolmanmi? Hech shubha yo'q. Shohruh o'rnidan irg'ib turdi. Uning rangi dokaday oqarib ketgan edi. Bir narsa bo'lganga o'xshaydi. Telefonga javob bermay qo'ydi. Borish kerak. Aksanaga nimadir bo'lgan, deb baqirib yubordi. Biroz kutaylik, balki boshqa narsa uchun javob bermagandir. Qiza aytganini qilmagani uchun unga shunaqa baqirgandir, dedi uni yo'ldan qaytarmoqchi bo'lgan Yulduz. Agar boshqa payt bo'lganida edi, qiz uning gapini darrov qo'llagan va o'zi ham sherik bo'lgan bo'lardi. Lekin hozir nimadir uning yuragini g'ashlar, Roman Fyodorovichnikiga borishga oyog'i tortmayotgandi. Yo'q, Roman Fyodorovichga o'xshagan odamlar biroq bilan gaplashayotganida ikkinchi bir odamning so'zini eshitmaydi. Ko'nglim sezib turibdi, bir gap bo'lgan. Qo'yib bersa Shohruxning uchkiday choqi bor edi. Uning xatti-harakatidan qizning jahli chiqdi. Hech bir so'z demay, shaxt o'rnidan turib tashqariga chiqib ketdi. Shohruh uning ortidan angraygancha qarab qolarkan, eshik yopilishi bilan bir narsa bo'lgan bunga, dedi past ovozda. Keyin shosha-pisha pinjagini kiydi. U Roman Fyodorovichnikiga yetib borganida, bankir o'ziga kelgan, rosa asabiylashganidan tinimsiz sigareta chekardi. Unga Shohruhning kelganini aytishganida avvaliga qo'l siltadi. Keyin xuddi uyqudan uyg'onganday, "Kim?" dedi baqirib. "Anavi bolachi, yarim kechasi kelib oromingizni buzgan," javob qildi shogirdi. "Tez chaqiringlar." deya Roman Fyodorovich qo'lidagi sigaretasini kuldonga bosib o'chirdi-da, stol ustidagi konyakni shishasi bilan ko'tarib ichdi. So'ng xonaning u boshidan bu boshiga borib kelib, Shohruhni intiqlik bilan kuta boshladi. Kutgani eshikdan ko'rinishi bilan quchog'ini ochdi. "Mening yosh do'stim, seni ko'rib turganimdan boshim osmonda," dedi. Uning yuzidagi tabassumni ko'rgan Shohruhning ko'ngli taskin topdi. U ham jilmaydi. Aksana sumkachasidan telefonini olaman deb itini yerga tushirib yuborgan edi. Bunday bo'lishini uning joni umidida kelganlar mutlaqo kutishmagandi. Shu boisdan so'nggi tugmachani bosishdi. Yerga tushgan petka qing'ishga ham ulgurmadi. Birdan portlash sodir bo'lib, kuchukchaning boshi uchib ketdi. Uning bo'ynidagi halqadan uchib chiqqan temir parchalarining ikkitasi qizning nozik oyoqlarini yalab o'tdi. U portlashni ko'rishi bilan baqirib, qo'lidagi telefonini tushirib yubordi. Qo'rqqanidan yoniga yiqilib o'zidan ketdi. Bir pasta hamma yoqda qiychuv boshlanib ketdi. Tezda militsionerlar, shifokorlar yetib kelishdi. Hamda Aksanani kasalxonaga olib ketishdi. Roman Fyodorovich bir muddat o'zini yo'qotib qo'ygach, darrov telefonini qo'liga olib, "Alo, alo," deya bir necha marta qichqirdi. Birozdan so'ng begona odam telefonga javob qildi. U kuchukchaning kallasi uzilganini, qiz ozgina yaralangan esa-da joni omon qolganini aytdi. Shundan keyingina biroz o'ziga kelgan bankir Moskvadagi tanishlariga qo'ng'iroq qildi. "Qizingiz sog' omonmi? Telefonda baqirganingizni eshitib, kapalagim uchdi," dedi Shohruh Roman Fyodorovich bilan ko'rishgach. "Senga juda ham katta rahmat. Agar vaqtida xabar bermaganingda, yolg'izgina zurriyodimdan ayrilgan bo'lardim. Keyin boyliklarimning ham keragi yo'q edi. Umuman yashamasam ham bo'lardi. Kuchukchasi Petkaning bo'ynidagi ipga bomba o'rnatishgan ekan. Qizim vaqtida kuchukchasini yerga qo'yibdi. Hozir Aksana kasalxonada. Kechki reysda uchib keladi. Aytarli ziyon yetmagan unga," dedi Roman Fyodorovich Shohruhga o'tirish uchun orom kursini ko'rsatar ekan.
tirik qolganidan xursandman. Lekin meni sizning sovuqqonligingiz hayron qoldiryapti. Kecha sizga bo'lajak xunrezlikni aytdim, ammo kim shunaqa ish qilishga tayyorgarlik ko'rayotganini bir og'iz ham so'ramadingiz. O'shanda men qizingizning taqdiri bilan qiziqmasangiz kerak deb o'ylagandim hatto. Mening o'zimga ham yoqmaydigan odatim bor. Hamma narsani o'zim bilib olgim kelaveradi. Biroq mana ko'rib turibsiz. O'sha odat gohida pand ham berib qo'yar ekan. Eh, mening yoshgina do'stim. Aslida Oksananing xavfsizligini ta'minlash maqsadida uni Shvetsariyaga jo'natgandim.